Dasturimizni navbatdagi muhim xabarlar bilan davom ettiramiz. Endilikda ish staji yetarli bo'lmagan fuqaroga ham pensiya tayinlanishi mumkin. Qanday qilib deysizmi? Fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi ishlab chiqildi. Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi mutaxassislari ma'lum qilishicha, ishlovchi fuqarolar tomonidan ishlamaydigan turmush o'rtoqlari kelgusida pensiya ta'minotiga ega bo'lish uchun o'z daromadidan ixtiyoriy ravishda ijtimoiy soliq ajratishi mumkin. Shu va boshqa yangiliklar bilan batafsil muxbirimiz Lobar Mirsoatova tanishtiradi. So'nggi paytlarda pensiya ta'minoti sohasida fuqarolarning ortiqcha ovoragarchiliklari kamaytirilib, pensiya yoshiga yetganda katta g'ov bo'lib kelayotgan qog'ozbozlik to'siqlari olib tashlanmoqda. 5 yil oldin mana pensiyada chiqqanman. Shu 5 yil oldin bizda o'sha raisabizda borganimizda shu dokumentlarni to'g'rilashdi. 3 oydan keyin bo'ladi deb aytishgan. 3 oygacha biz dokument to'g'rilaganmiz. U yoqlarga, bu yoqlarga juda sarsongarchilik ko'p bo'lgan. Arxivlarga borganmiz, vidimistlarimizni ko'targan biz, ular ham vaqt bergan bizga, qiyinchilik ko'p bo'lgan juda ham. Yana pensiya jamg'armasiga qizimni halokatga uchraganligi tufayli ikkinchi guruh nogironiga dokument to'g'rilashga keldim. To'g'risini aytsam shunaqa bo'ladi deb qo'rqib turgan edim. Juda ham tezlik bilan mana hujjatlarni to'g'rilab berishyapti. Bulardan juda ham minnatdorman. Hujjatlari bazada bor ekan. Shuningdek, 2021 yil 1-iyundan boshlab pensiyalarni tayinlashda shaxsning ish haqi va mehnat staji to'g'risidagi ma'lumotlar talab etilmaydigan bo'ldi. Pensiya tayinlayotganda ish staji hamda ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarni biz arxivlardan yo bo'lmasa ish beruvchilar tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlar asosida, ya'ni har bitta ish haqini sug'urta badali to'langan davrni biz ish stajiga qo'shib hisoblanadi. 2005 yilgacha bo'lgan davrimiz mehnat daftarchasida yozuvlar asosida hisobga olinamiz. 2005 dan yuqori bo'lgan davrni, ya'ni bugungi kunga qadar bizda elektron baza yuritilgan, ba'zi ma'lumotlar asosida biz fuqarolardan ish haqi, ish staji to'g'risidagi ma'lumot taqdim etilsa, stajiga qo'shib olamiz.